faqat qizlarni ko'rib o'tirasan mana shunaqa. Kimlarni ko'rasan? Bu Ulug'bek u Instagramda любой qizni taniydi. Yo, bolalar buni hayotdagi maqsadi shu galaktikadagi jamiki qizlarga like bosib chiqish. Poyst fikrlaringda любой случайный qiz rasmiga kir, mana shu Ulug'i like yo comment turgan bo'ladi. Said you so technical. What you write is that real legible? I write for beer. Now for the Molly has popped up a vegetable. Bulucha yetmaganiga patiska tashamagan qizini o'zi yo'q de, mani mahallamdagi qizlarga darsi patiska tashab chiqqan. Voy, uyalib ketdim sani deb anonda aytibdi bittasi. O'z siz og'ayingiz edi-yu mana shu do. Sen jinnimisan? Red 911 so you never forget. We at the club getting effed up his head. So you never forget. We at the club getting. Ey, bu borku uydagilar qatta nima qilyapti, og'aylar nima ish qilyapti bilmaydi, lekin Instagramda kuzatayotgan qizlari qatta nima o'qatayot, qaysi restoranda o'tiribdi, shut nech pul keldi, o'sha hammasini biladi bu. Yo'q, bu yaqinda chet elga chiqib kelgan edi. Yetmaganiga qizil ekino qisqaydi, qatta shuncha pul biladi. Cholashmagan yomon bo'ldi. Bolalar o'g'ini qiz taniyman men Instagramda, yaqin yerga tegan edi. Voy onasini yesin mor. Voy bor, normal gaplashma, faqat qani bizga odaming yo'q asan. Yo'q, serioz aytaman, mohishkanmi nimadir profilda. Mele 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 nothing when